Makiyaj uchun ichida hamma narsasi bo'lsin deydigan qizlar, ekranga yaqinroq kelamiz. Bugun bitta клиентка mizga shunaqa zo'r boks yig'ib berdik. Bu boksimiz ichida makiyaj qotiruvchi spreyi Yesno firmasidan, Chupa Chups кушон imiz, hamma yuzlarga zo'r tushib ketadi. Sakkiztali тень палетка miz, to'rttali хайлайтер imiz, стикли контуринг, judayam zo'r, qulay yoninglarda olib yurishga Gabrinidan shunaqa матовый pudra 02 оттенок da, uchtasi birda bo'lgan тень палетка miz. Buni ichida ham тени, ham румяшка si, ham хайлайтер i bo'ladi. Rotdan блеск, Pusidan qosh qotiruvchi fiksatorimiz, консилер, тушь, подводка, матовый pomadamiz, shunaqa спонжик imiz va magazinimiz nomidan крабик bilan maska qo'shib berdik. Kimga заказ bo'lsa.